assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar sizlar bilan bugungi o'tadigan mavzuimiz sonli va harfiy ifodalar sonlar arifmetik amallar va qavslardan tuzilgan ifodalar sonli ifodalar deyiladi sonli ifodalar bu barchamizga tanish ya'ni shu vaqtgacha ishlab yurgan misollarimiz bu sonli ifodalarga kirar edi bu misolni ishlash uchun dastlab demak qavschini bajarardik ko'paytirish va 3-chi bo'lib ayirish amalini bajaramiz 46 minus o'ttiz teng o'n olti mana shunga o'xshash misollarimiz bu sonli ifodalarga kirar edi bugun esa biz harfiy ifodalar nima ekanligini o'rganamiz diqqat qilamiz sonlar arifmetik amallar qavslar va shu amallar bilan birgalikda harflar qatnashsa bu harfiy ifoda deyiladi masalan yigirma uch ko'paytirilgan a minus o'n ikki plyus o'n sakkiz bu misolimizda ko'rib turganimizdek harf qatnashdi endi bu ifodamiz sonli ifoda emas harfiy ifodaga o'tdi bir narsani yodda saqlaymiz harf va son o'rtasidagi ko'paytirish amali ko'pincha yozilmaydi ya'ni yigirma uch ko'paytirilgan a deb berilsa buni biz yigirma uch a deb yozib ketishimiz mumkin bu misolni ishlaydigan bo'lsak bu yigirma uch a minus o'ttiz bu misolni ortiq davom ettira olmaymiz chunki e'tibor bergan bo'lsangiz yigirma uch a va o'ttiz bu yerda noma'lum va ma'lum sonlar aralashib qoldi shuning uchun ham noma'lumdan ma'lumni ayirolmaymiz bu misol shu yerda to'xtaydi boshqa misol ko'ramiz qirq uch ko'paytirilgan a plus a ko'paytirilgan b bu misolda ham qirq uch ko'paytirilgan a ni qirq uch a deb yozib olamiz plus a ko'paytirilgan b ni esa a b deb yozamiz a ko'paytirilgan b teng a b ga eslab qolamiz son va harf o'rtasidagi ko'paytirish belgisi yozilmaydi harfiy ifodada qatnashgan harf o'rniga turli xil sonlarni qo'yish mumkin masalan buni misollarda ko'ramiz o'n ikki plus yetti plus m agar misol shartida m ning qiymati berilgan bo'lsa m ning qiymatini misolga qo'yib ishlashimiz mumkin masalan m teng uch yoki m teng bir va hokazo misol ishlayotganimizda agar m ning qiymati berilgan bo'lsa masala shartida bu qiymatlarni misolga qo'yib ishlashimiz mumkin masalan mana shu misolni ishlaymiz o'n ikki plus yetti plus mning joyiga uchni qo'yaman teng yigirma ikki va hokazo mana shu tartibda berilishi mumkin agar m ning qiymati berilmagan bo'lsa buni biz o'z holicha ishlaymiz 12 ikki plyus yetti m qavsni ochib oldik o'n ikkiga yettini qo'shamiz 19 to'qqiz plus m agar mning qiymati berilmagan bo'lsa misolimiz mana shu yerda to'xtaydi yana bir misol ko'ramiz 3 plus yetti plus ikki m dastlab qavsni ochib olamiz 3 plyus yetti plus ikki m uchga yettini qo'shsak 10 plyus ikki m agar <laughs> bizda m ning qiymati 5 deb berilgan bo'lsa m ning joyiga 5 ni olib borib qo'yamiz 10 plyus bir <laughs> eslab o'tamiz harf va son o'rtasida <laughs> ko'paytirish yozilmas edi 2 m bu aslida 2 ko'paytirilgan m degani shunga asosan 2 ko'paytirilgan 5 deb yozib olaman bu 10 bo'ladi natijani hisoblasak 20 chiqadi yana bir <laughs> misol x plyus besh x buni qo'shmoqchi bo'lsak ko'paytirish mavzusidan bizga ma'lumki birni har qanday songa ko'paytirsak o'sha sonning o'zi chiqar edi bundan yana bir narsani xulosa qilish mumkin ya'ni mana bu yerda turgan x oldidagi koeffitsiyenti bir deb olsak bo'ladi chunki birni ga ko'paytirsak x ning o'zi chiqadi shunga asosan buni bir buni esa besh deb oladigan bo'lsak e'tibor beramiz bularning noma'lumlari bir xil ya'ni ikkalasida ham harfiy ifoda x ga teng shuning uchun bularni qo'shishimiz mumkin ikslarni qavsdan tashqariga chiqarib olib 5 plyus besh deyman birga beshni qo'shsak olti oltiga kni ko'paytiramiz 6 x hosil bo'ladi yoki yana bir misol 2 a plyus uch a bu ifodani men bemalol qo'shishim mumkin chunki bularning harflari bir xil a ni qavsdan tashqariga chiqarib olsak 2 plyus uch hosil bo'ladi buni qo'shsak besh ko'paytirilgan a ya'ni besh a hosil bo'ldi lekin ikki a plyus uch b deb berilganda de, biz bu ifodalarni aslo qo'sha olmaymiz chunki noma'lumlari har xil ikki a ga uch b ni hech qachon qo'shib bo'lmaydi buni esingizdan chiqarmang besh a b mana shunga o'xshash qiymatlarni umuman aslo hisoblash mumkin emas bu umuman xato chunki bularning noma'lum hadlari har xil bu ifoda ya'ni 2 a plyus uch b ifodasi o'z holicha qoladi biz buni qachon ishlashimiz mumkin qachonki bizga bularning qiymati berilsagina ya'ni a teng ikki b teng uch xohlagan son a teng yetti b teng to'qqiz mana shunga o'xshash a va b ning qiymatlari berilgandagina bularni a va b ning qiymatini mana bu misolga olib kelib qo'yib keyin ishlashimiz mumkin aks holda buni turgan joyida hech qachon qo'sha olmaymiz